bolizdi bir mana kamerangizni buringni sizga o'sha soch soqol o'sib tashlash yurish mumkinmi shuni? Mumkin emas. Yo'q, mumkin emas. Karantin qoidalariga o'zida ko'zda bo'lib soqolni olib kirlikka kiradimi bu? Soqol qo'yib yurish mumkinmi? Mumkin emas. Ayol kishini mindirasiz. Siz mana demangsiz. Siz o'ylaysiz bilan yursiz mayli. Qarang, mana eshitdingiz buni. Siz hurmatli yo'l haydovchi. Siz orqaga yosh bolani olasiz, yo yosh qizni olasiz, yo boshqa bir ayolni olasiz, to'g'rimi? Soqolingizni o'stirib, mentalitetingizga to'g'ri keladimi? Nima to'g'ri kelmaydi? Qanday to'g'ri keladi? Qanday to'g'ri kelmaydi? Qanday? Men tushuntiringizmi? To'g'ri kelmaydi bu narsa. Nimaga? Bu ishingiz xatosizda. Nimaga? Siz yo'lovchi tashish bilan shug'ullanmayman bo'lsa. Nimaga? Shug'ullansangiz, yo'lovchi tashish bilan shug'ullansangiz, siz soqolingizni kamroq ana qilib, ustingiz kans tutsaga nima qarshi qolib siz o'zingiz gaplaringiz bilan? Qana kansga qarshi qolib? Bilmas, 31-chi moddasini kans tutgan. Siz nima 31-chi modda? Har bir soqol o'stirib yurish yozilganmi? Yozilmaganmi? Har bir fuqaro xohlagan dinga e'tiqod qilishga yoki umuman e'tiqod qilmaslikka nimaga siz har bittaga yo to'xtang yo to'xtang nimaga men islom diniga e'tiqod qilaman men soqol qo'yaman islom diniga e'tiqod qilasiz to'g'rimi men sizga qarshilik qilmayman hech qayerda yo'q unaqa narsa soqol qo'yish mumkin emas siz hozir qayerdan topyapsiz bunaqa gaplarni islom diniga qayerga yozilgan soqolni o'stirib mo'ylabni olib yurish degan islom diniga yozilganmi yozilmagan. Mo'ylabni oldi, soqol qo'y deb yozilganmi? Yozilmagan. Kameraga o'rlasin. Oldim. Hurmatli haydovchi. Sizga mo'ylab siz dinni yaxshi bilasiz. Ha? Siz din vakilimisiz. Men xabarim bor, men ham musulmonman. Ayo tushundingizmi? Xo'sh. Siz faqat soqol qo'yishi mumkin emas. Siz faqat zo'r bilmaysiz, siz faqat musulmon emas. Soqol qo'yishi mumkin emas. Ha? Soqol qo'yishi mumkin emas. Soqol qo'yib yursin, keyin mo'ylabni olib yursin deb mumkinmi? Shuni deb yozib aytganmi? Mumkin ha? Shunday deyilganda. Shunday iymon deyilgan ha? Ha. Suhrob dislokatsiya bilan anani bayonni olib keling. Ha, hozir moshin keldi. Moshindan olib keldi.